Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana biz hozir Qora Kepda ketyapmiz. Qora Keblar bu Buyuk Britaniyada eng qimmat taksilardan biri. Lekin mana shu Kepman bo'lish uchun ham ancha harakat qilish kerak odam. Chunki litsenziyasi, ya'ni o'sha haydovchilik guvohnomasini olish uchun ko'plab imtihonlar topshiriladi. Va bu yerda aynan o'sha Kepmanlar ishlaydigan odamlar otasi bobosi, demak, bobosini adasi ish qilib, bu kasb avloddan avlodga keladi va bular Londonning har bir nuqtasini bilishlari shart. Imtihoni nihoyatda qiyin. Va bular haliga o'tirganingizdan keyin, "Aka, o'z yo'l ko'rsatib borasizmi?" degan narsa yo'q. Menga taksiga o'tirgan paytimda ba'zi bir boshqa joylarda shunaqa narsa deyishganda taksist, "Iltimos, aka, yo'lni ko'rsatib boring." Men aytaman, "Bo'ldi. Bo'lmasam siz aytgan pulni men yarmini beraman, chunki biz birga ishlayapmiz-ku." "A, bu to'g'ri emas. 100% bilishar shart. Endi e'tibor beringlar, shopirlar o'ng tomonda o'tirishadi." Nima uchun o'ng tomonda? Bu narsa tarixiy fakt. Qanaqa tarixiy fakt? Ya'ni qadimgi rimliklar hali Buyuk Britaniyani bosib olishgan paytda, bilasizlar, rimliklarni hamisha chap qo'lida qilich, o'ng tomonda esa otni, demak, egarini ushlab turishardi. Bu degani hamisha o'ng qo'l bilan otni ushlab turishsa, demak, rul ham aynan o'ng qo'lda bo'lishi kerak va o'ng tarafda. Shuning uchun Buyuk Britaniyada hamma shoferlar o'ng qo'lda o'tiradi. Endi mustamlaka bo'lgan davlatlarda ham, masalan, uchun Angliyaga mustamlaka bo'lgan davlatlarda ham, masalan, Malayziyada aynan shunaqa sistema, lekin ko'plab davlatlarda, ayniqsa O'zbekistonda, Rossiyada, Amerika Qo'shma Shtatlarida hammasida chap tomonda. Bu keblarda boshqa taksilardan farqi shundan iboratki, buni oldin aytib o'tganimdek, ya'ni bular shoferlar o'ta professional. Ikkinchidan, bu yurgan paytingizda qarang, qanaqa bir komfort, mana maza qilib ketasiz. Mana butun, ko'ring, bu juda ham xavfsizlik nuqtai nazaridan yaxshi, chunki mana bu ork oynani ham ko'rib qo'yinglar. Bu yerda har xil odamlar bo'ladi. Masalan, bizda Nyu-Yorkda, Bronxda juda ko'p shoferlarni, masalan, o'ldirib ketishganda. Mana bu ork sikuv, Shunaslam, mana ham bitta sekin pul beriladi. Ya'ni shofer uchun bu nihoyatda xavfsiz. Endi masalan, Nyu-Yorkda shoferlar uchun shunaqa qoida borki, hammasi endi rimin taqib yurish shart bo'lsa, agarda taksist bo'lib ishlayotgan bo'lsa, rimin taqish shart emas. Nima uchun? Chunki Bronxda aynan bitta taksistni o'zini o'sha taqqan rimin bilan orqa tomondan odamlar bo'g'ib o'ldirishgan. Shuning uchun shunaqa bir qoidadan mustasno bor. Demak, agar siz taksist bo'lsangiz Nyu-Yorkda, ushbu rimni taqish shart emas. Lekin avtobusdagi passajir ushbu rimni taqishi shart. Demak, birinchi farqi, demak, oddiy taksilardan Qora Kepda bu taksistlar, demak, o'ta professional, ikkinchisi bu o'ta qulay, uchinchisi bu xavfsizlik nuqtai nazaridan juda ham qulay, to'rtinchisi bu yerda mana bu eshiklarni ochilishini ko'rsanglar, bu chiqayotgan paytda men sizga ochib beraman. Demak, shunda juda bir ajoyib ochiladi bu eshik. Mana chekish mumkin emas, yozib qo'yilgandek, ko'rib turibsizlar. Boshqa taksilarda chekish mumkin. Va eng oxirgisi bu narx navo. O'ta qimmat. O'tirgan paytingizda hali shunda o'tirdinglar, 2 funt deb yozib qo'yadi. O'sha tepasida mana hozir 4 funt 80 pen deb yozib qo'ygan bo'lsa, chiqqan paytimizda 2 funt edi. Bo'lmasam hali 1 metr ham hali yurganimiz yo'q. Lekin mana shunda 2 funt to'lib qo'yiladi. Mana Kepni yana farqi shunday iboratki, mana o'tirgan paytingizda, mana hozir biz trafikda o'tiribmiz. Masalan, shu narxni shunday ko'rsatib o'ring. Ushbu narxi katta bo'lib ketaveradi. Mana hozir e'tibor beringlar, biz turibmiz. Hali qimillamayapmiz. Mana endi qimillashib boshladik. Lekin narx tova o'zidan-o'zi ko'tarilib ketaveradi. Bu hali ketmayapmiz. Bu narsa o'sha Uberdan va boshqa taksilardan eng katta farqi. Endi albatta komfort bilan yurmoqchi bo'lsangiz, Londonda mana shunaqangi Qora Kepda yurishingiz mumkin. Va o'sha servis nuqtai nazaridan albatta eng zo'r. Shuning uchun mana shu keblar, mana ko'rib turibsizlar, bu qizil hamyoqda
telefon butkalar va qizil avtobuslar o'shalarning tarixi nihoyatda qiziqarli, chunki o'z vaqtida Buyuk Britaniyada juda ham katta tuman bo'lgan, smog bo'lgan va 70-yillarda hukumat bu narsani hal qilgan, chunki zavod fabrikalarda filtrlar qo'ygan, natijada demak shu tuman ancha kamaygan, lekin demak mana bu qizil butkalar qolgan. 50-yilda shunaqa bir smog bo'lganki, tuman hattoki qo'lingizni cho'chsangiz, qo'lingizni ko'ra o'sha paytda hukumat o'ylaganki, odamga eng birinchi nima kerak ko'chada? Avtobus, pochta qutisi va telefon. Shuning uchun uchalasini ham rangi qip-qizil. Uzoqdan ko'rinadi. Qanaqa tuman bo'lishidan qat'i nazar. Va tuman o'tib ketdi. Tumanni Albion degan nomlar o'sha buni to'g'ri, chunki tuman masalasini xalqi bo'lishdi. Lekin mana shu qizil avtobuslar, qizil butkalar va qizil pochta qutilari haligacha Londonni bir timsollardan biri sifatida qoldi. Mana shunaqa. Mana shuni sizlarga yoqdi degan umiddaman va Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasiz degan umiddaman. Mana bitta zanchok shunda bor. Shu podpisatsiya deb bosib qo'ysanglar, hamma yangi videolarni birinchi bo'lib ko'rasizlar. O'sha podpisatsiya qilib bo'lgan paytingizda bitta kalkulchik bor. O'shani ham shunda bosib qo'ysanglar, demak, yangi video qo'yish bilan sizlarga uvidomleniya keladi. Va agarda shu videoga bitta like bosib qo'ysanglar, bu albatta sizlar uchun bepul, men uchun bepul, lekin odam xursand bo'ladi va ilhomlanadi. Haligi Ilhom Petrovich bilan G'ayrat Ivanovichlar kelib ketadi-da, odam undan-da ko'proq qiziqarli videolarni olishga harakat qiladi. Shuning uchun hurmatli do'stlar, bitta like'lar bilan birgalikda dislike'lar bilan adashirolmagan holda, bilasizlar, dislike bosganda telefonning klaviaturasi ba'zida ishlamay qolishi mumkin, shuning uchun ehtiyotkorona bo'lgan paytda shunaqangi chiroyli pozitivni kommentariyalarni yozib qo'ysanglar, nur ustiga nur bo'ladi. Xudo xolasa sizlarga ham London shahriga kelib, mana shuning Keplada demak yurish nasib etsin va Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasizlar deb umid qilaman. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.